Eng ko'p pul keltiradigan 5 ta onlayn kasb sarmoyasiz. Birinchisi. Sun'iy intellekt, AI, prompt muhandisi, hozirgi kunda eng qimmat mutaxassislar, bu ChatGPT yoki Midjourney kabi AI tizimlariga to'g'ri topshiriq bera oladiganlardir. Buni o'rganish bepul, lekin xizmat haqi juda yuqori. Ikkinchisi. Reels Maker, kichik va o'rta bizneslar uchun qisqa videolar, Reels Shorts orqali mijoz olib kelish. Sizga faqat telefon va kreativ yondashuv kerak. 2026 yilda vizual kontent hamon birinchi o'rinda. Uchinchisi. Telegram admin va content manager minglab kanallar sifatli boshqaruvga muhtoj. Post yozish, reklamalarni joylash va auditoriya bilan ishlash orqali bir vaqtning o'zida bir nechta kanaldan daromad olish mumkin. To'rtinchisi. Grafik dizayner, logotiplar, ijtimoiy tarmoqlar uchun bannerlar yoki sayt dizaynini chizish. Canva yoki Figma kabi bepul dasturlardan boshlab qimmat loyihalargacha chiqish mumkin. Beshinchisi. Onlayn repetitorlik yoki konsalting. Siz bilgan oddiygina bilim, ingliz tili, matematika yoki hatto ovqat pishirish kimgadir juda zarur. Bilimingizni Zoom yoki Telegram orqali sotish, noldan boshlanadigan eng barqaror biznes.